So'nggi vaqtlarda to'y va boshqa marosimlar bahonasida haydovchilar tomonidan transport vositasi yo'nalishini o'zgartirib yoki qoidalarni qo'pol ravishda buzib harakatlanib, boshqa yo'l harakat ishtirokchilariga xalal bergan holatlar ko'plab uchramoqda. Xususan, joriy yilning 24-dekabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda Bo'stonliq tumani hududida bir guruh haydovchilar amaldagi yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, avtomobillarni yo'nalishga qarama-qarshi boshqargani aks etgan video xabar tarqatildi. Ushbu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video yuzasidan Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari amalga oshirildi. Surishtiruvlar natijasiga ko'ra ushbu holat joriy yilning 24-dekabr kuni Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida 1989-yil va 1994-yilda tug'ilgan fuqarolar tomonidan sodir etilganligi aniqlandi. Ikkala gender haydovchilariga nisbatan ma'muriy javobgar to'g'risida kodeksning 128.5 moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Ushbu videodagi davlat raqam belgisiz harakatlangan Spark haydovchisini esa aniqlash choralari ko'rilmoqda. Shovvozlar qo'lga olindi va qonun oldida bosh egishga majbur bo'lishdi. 21 kuni yaqin okam farzandli bo'lganlar uchun o'sha tug'ruqxonadan farzandlarini olib chiqish maqsadida mana shunaqa xursandchilikda harakat qiluvdim. Noqonuniy. Bu darajada chuqur bo'lib ketishini bilmovdim. O'zim qattiq harakatim tushunib yetdim. Mana hozir 3 million jarimaga tortildim. Boshqa haydovchilarga ham tavsiyam bunaqa harakat qilmaslik. Ular afsusda, ammo bu afsus qilmishining ijtimoiy xavfli tomoni uchunmi yoki jarimaga tortilgani sababliimi? 24 mart kuni amakimlar farzandlarini olib chiqish munosabati bilan bizni chaqirishdi. O'zi bu ishlar bilan shug'ullanmayman. Shu 21 mart kuni amakimning xursandchiligiga sherik bo'laman deb, jannadan ko'mak sifatida xursandchiliklariga sherik bo'lib, shu munosabat bilan randomga boruvdik. Randomdan chiqishda shu kortej mashinalar yig'ilib yurishi shu munosabati bilan ozgina xursandchilik adrenalin endi ham insonda ham bo'ladi, ham adrenalin kuchayib ketib shu anaqa yo'lda tartibsiz harakatlar qildik. Bu narsadan afsusdamiz, endi boshqa qaytarilmaydi. Jazoimizni oldik. Bu jazoimizdan ko'zimiz ochildi. Bu jazoni 3 milliondan ortiq jarima qo'llanildi. Fursatdan foydalanib barcha yo'l harakati ishtirokchilari, xususan haydovchilardan doimiy ravishda, jumladan shu kabi tadbirlarda o'zingiz va o'zgalar hayotini xavf ostiga qoldirib, yo'l harakatini qo'pol ravishda buzmaslikni so'raymiz. Unutmang, inson hayoti va sog'lig'i har narsadan ustundir.